Ko'rib turgan joylaringiz 10 sotix chiqadi. Xullas chiroyli narxda Toshkent viloyati Nurafshon shahrida, ya'ni Dehqonobod mahallasida, ya'ni 13-maktab desa ko'pchilik biladi. O'shandan 150 metr kirganingizda mana shu joy xudo xolasa sotilyapti. Narxini oxirida aytaman, chiroyli narxda. Bitta laykda bosib qo'ying, videoni oxirigacha ko'rib boring. Xudo xolasa chiroyli joylar, Nurafshonning sentr joylari. Mana kadastr dokumentlari ham joy-joyida, egalik huquqlari hamma narsasi. Shuni notariusga borasiz, nomingizga bemalol rasmiylashtirib olsangiz bo'ladi. Mana hozir ko'chasini ham ko'rsating. Ko'chasi ham mana asfalt qilingan, ko'ryapsizmi? Asfalt qilingan. Katta ko'chagacha 300 metr chiqasiz. Xo'p, Qo'yliq Fositiga 22 kilometr taxminan o'sha atrofida. Mana aniq hozir lokatsiyasi kerak bo'lsa, Telegram kanalim ham bor. O'sha yerga o'tib bemalol ko'rib olsangiz bo'ladi. Opisiyaga qadab qo'yganman Telegram kanalimni ham. Aniq lokatsiyasini o'sha yerdan chiqadi. Taxminan Yangi Qo'yliqqa 25 kilometr atrofida. O'zi Nurafshon shahrida, Nurafshonning eng sentr joyiga 1 yoki 1,5 kilometr taxminan chiqadi. Mana mahalla, joy mahalla. Hech qanaqa sinus, hech qanaqa buzilishga tushmagan. Chiroyli joylar. Naryoqda ko'rasiz, Nurafshon shahri ko'rinib turadi yoningizda, Nurafshon City. Mana shu joylar. Yo'llarni qarang. Joy mahalla, qo'shni yaxshi. Mana masjiddan xudo xolasa darvoza qilib olasiz, o'zingizga eshik qilib. Bu yoqdan bemalol mana bu tomondan ham ko'rsating. Mana masjid joy xudo xolasa sizga nasib qilsin. Qarang qanaqa joy. Mana masjiddan darvoza bo'ladi, xudo xolasa. Ko'chalarni ko'ryapsiz, chiroyli joylar. Xo'p, gaz, svet, suv, kommunalkalar, internetlar, hamma narsasi o'tgan. Muammo emas. Bemalol kirgizib olsangiz bo'ladi. Xullas eng qiziq joyi keldik. Eng qiziq joyi narxida-yu. Xullas sotig'ini 5000 dan so'rashyapti. Yana ancha o'tib beradigan, baraka qiladigan joylari ham bor. Bemalol savdo qilib olsangiz bo'ladi. Pastda egalar raqamini qo'yib qo'yganmiz. Bemalol savdo qilib oling, baraka qiling. Inshaalloh mana shu joylar sizga nasib qilsin. Qarang, qanaqa fayzli, qanaqa chiroyli, bahavo joylar. Nurafshon shahri, Dehqonobod mahallasi 118-uy ekan. Bitta like deb bosib, tanishlaringizga ham shu videoni jo'natib qo'ying. Inshaalloh kim ko'rayotgan bo'lsa, mana shu joy o'sha odamga nasib qilsin.